Ey, garang o'ynashni bilmaydi. Boytamirsan, ko'zimni qisyaman. Qanaqa sheriksan? Sandan yaxshi o'ynayapman. Kes spor o'ynaysan, birga bir o'ynaysan, o'yin takrorlasanmi? Kim o'ynaymiz? Qo'y, yutqizasan. Kes spor o'ynaysanmi? Дух ing yetmaydi. Rahmat, aka. O mehriboncha. Ha, bunga pul berman, bu мошенник bu. Ha, unaqa bo'lsa kerak, e? Kes spor o'ynaysanmi? Uyingdan o'ynaysanmi? Spor o'ynaysan, bu nogiron emas bu. Yo'q, e. Yo, kes spor mana ishonmaysizlar. Kes spor. Men bu rostdan ekan bu. Ya'ni akani qara, figurani yomon chiqazibman. E, ukoldan chiqargan ichi ximikat shunday. Ukol emas, u jinni bo'lma. Spor o'ynaysanmi? Ukoldan chiqargan. Uyingda o'ynaysanmi? Spor o'ynay. Ichi po'k buni. Po'k buni ichi, mana ishonmasang qara, po'k. Hamma joyi po'k. Что-то не то? Что-то кто? Ukol emasmikan? O'ziniki ekan. Aka, bu qo'lmi, bu kuvaldami? Mana bolam, mana shu qizda, mana qara. Qara, oydakkina. Yo, men bu qizga uylanmayman. Voy, nega? A, bu 3 ta 4 tasi bilan yurgan, o'zi ko'zim Voy, bilan ko'rdim. yurmagan, yurmagan. Spor o'ynaysizmi? Mana shu tillayizda o'ynaysizmi? Voy, o'ynayman, spor o'ynaysizmi? O'ynaysizmi? O'ynayman. Давай, o'ynaysiz. Tan oling, yurgan kishingiz, ayting, мужик bo'y. Remontadami? Ha? Mana shu sifati pechenesi zo'r chiqyapti, ha? Trendda bu hozir. Shu Dubayda chiqyapti, ha? Yo'q, o'zimiz Toshkentda blogerlar reklama qilyapti-da. Tez spor o'ynaysanmi? Dubayda chiqyapti. Mashinangdan o'ynaysanmi, мужик? E, spor o'ynama, zavod. Давай o'yna, мужик bu. Qo'y, sporlashma. Ke, sen o'ynaysanmi? Uyingda o'ynaysanmi? Sen aralashma, tushundingmi? Qaysi biring дух ing yetadi? O'ynaysanmi spor? Bobur, yaxshimisan? Ya, assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Yuribsanmi? Sporlashib. Yo'q. Menga qara. Mana shu sporlashishlaring bor-u, bir kun boshingni yeydi. To'g'ri aytasiz, aka. Qaytib spor o'ynaganim bo'lsin. Sen aytaverasan ham, qaytaverasan ham. Spor o'ynaysizmi, qaytib o'ynamayman? Spor o'ynaysizmi? Uyingizda o'ynaysizmi? Yo, мужик misiz? Хватит!